Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan navbatdagi video obzorda yana diydor ko'rish turganimdan juda ham xursandman. O'zgacha tanaffuslardan so'ng yana o'z ish faoliyatimizga qaytayotganimizdan juda ham xursandmiz va hozir sizlar bilan birgalikda ishonchli, sarmoyasiz kriptovalyuta ishlash imkoniyatini beruvchi saytdan 100 dollarcha pul chiqarib olamiz va albatta buni o'zingiz videorolik davomida guvohi bo'lasiz. Agar ishlamayotgan bo'lsangiz, ertaroq o'z ish faoliyatingizni boshlang, sababi hozirgi kunda birjada Bitcoin bozori aynan samolar uchayotgan vaqt. Demak, siz biz bilanmisiz? Olg'a. Like tugmasini bosishni unutmang, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiring. Biz esa ketdik. Demak aziz do'stlar, sizlarga oldindan ta'kidlab kelayotganim va hozirgi kunda juda ham ko'p blogerlar tomonidan videorolik tayyorlanayotgan Freelity Coin saytidan hozir pul ishlash jarayoni va pul chiqarish jarayonlarini ko'rsatib beraman. Ayrimlar mana shu saytni juda ham kam to'laydi deydi, lekin o'zlarida strategiya bo'lmagandan keyin ular hech qancha daromad ola olmaydi. Men sizlarga hozir aniq strategiyani ko'rsatib berishga harakat qilaman. Albatta, ushbu videorolikdan so'ng siz o'z fikrlaringizni o'zgartirib, o'z ish faoliyatingizni yana ham chuqurroq yondashasiz degan umiddaman. Biz esa ketdik. Demak, e'tibor bering, saytda ro'yxat o'z jarayoni juda ham oddiy. Buning uchun sign up tugmasini bir marta bosasiz va yuqoriga email, parol va ostidan mana ko'rib turganingizdek Litecoin adres bor. Bu yerga o'zingiz maxsus adresni saqlayin qilasiz. Men shaxsan Payer'dagi Litecoin adresini copyright qilib, bistayt qilib olganman va sign up tugmasini bosish orqali juda ham oson ro'yxatdan o'tib olasiz. Ro'yxatdan o'tmaganlar xuddi shu tartibda ro'yxatdan o'tadi va ro'yxatdan o'tganlar uchun esa ichkaridagi strategiyani ko'rsatib berishga harakat qilaman. Hozirda bir Litecoin narxi 109 dollarni tashkil etmoqda. 19 sent ham bor ortida. Demak aziz do'stlar, bu yerga mening o'z hisobim oldindan kirgizilgan va o'z profilimga tashlab yuraman. Hozir uzr, kapcha so'rabdi, kapcha terilmadi shekilli, kapcha chiqarmadi. Demak aziz do'stlar, mana ko'rib turganingizdek o'z profilimga tashlab yurdim va hozir balansimni ko'rsatsam siz hayratga tushishingiz aniq, bu tabiiy hol. Ko'rib turganingizdek menda hozir qariyb 1 litecoin mavjud. Endi aziz do'stlar, bu yerda siz ro'yxatdan o'tgan vaqtingiz maxsus bonus olish imkoniyatiga egasiz. Mana ko'rib turganingizdek kapchani terasiz. Kapcha terilgandan so'ng roll number tugmasini bosish orqali har soatda 687 litoshi olish imkoniyatiga egasiz. Endi sizda savol tug'ilishi mumkin: "Ey sunnat, bu kulguli. 687 litoshini qanaqasiga 88 million qilish mumkin?" Bu aniq strategiya, aniq bir mexanizm desam ham mubolag'a bo'lmaydi. Diqqat bilan e'tibor bering, bu qaytarib bo'ladi. Buning uchun birinchi navbatda siz balansni ko'tarishingiz kerak va mana bu yerda multiplay bo'limi mavjud. Multiplay bo'limiga tashlab buyurasiz va bu yerda maxsus o'zingiz misol uchun miqdor belgilab olasiz. Hammaning o'zining minimalniy miqdori bo'ladi. Shaxsan meni minimalniy miqdorim bu yerda mana ko'rib turganingizdek 1 qo'yaman. Nu 88 bu yerda misol uchun 8 million emas, 1 million qo'yaman. 1 million litoshi qo'yib, bu yerda bet low tugmasini bosaman. Va ko'rib turganingizdek g'olib bo'ldim va menda 89 mavjud. Endi esa buni dollar miqdorida ko'raylikchi, men qancha ishlayotgan ekanman har safar kirgan vaqtim. Buning uchun Payer'ga tashib, uzr, Kryptonator'ga tashib yuramiz va oldindan kirib qo'ygan kalkulyatorimizga shunchaki vistayt qilamiz. Kryptonator saytida 108 dollarni tashkil etayotgan ekan. O'chirib hozirgi vistayt qilamiz, qani 0.01 edi. Bu qariyb 1 dollarni tashkil etayotgan ekan. Men demak aziz do'stlar, ko'rib turganingizdek 10 ming so'm. Hozirni o'zida ko'z o'ngingizda 10 ming so'mdan oshiqroq pul ishladim. Endi siz yana qanday ta'jiblanishingiz mumkin? Yoki qanday yana aytishingiz mumkin, internet olamida pul ishlab bo'lmaydi deb? Mana sizga aniq realni asos, realni fakt. Endi bu xohish o'zingizda, endi qanaqa qaror qabul qilasiz, qanaqa harakatlanasiz. Endi aziz do'stlar, umumiy ishlagan pullarimizni hisoblab ko'ramiz. Mana bu bo'limni copyright qilib olaman. Bu yerda hozir men umumiy mening balansim. Nusxa olish tugmasini bosdim va hozirda Kryptonator bo'limiga o'tib, Kryptonatorning konvertatsiya bo'limiga o'tib, vistayt qilib qo'shishni qo'yamiz va bu yerda hozir menda mavjud 97 dollar. Da, ta'jublanarli summa. Bu oddiygina saytdan ishlagan pulim. Buni Ahmad ishlamadi, Toshmat ishlamadi, shunchaki sunnat. Telegramnikim esa kuchukcha susi bobo. O'zim oddiy holat orqali 97 dollar ishlayotgan bir vaqtimda siz aziz obunachi erinchoqlik qilishingiz to'g'rimi ekan? Mayli, endi bu o'zingizni xohishingiz, chunki bu pul meni cho'ntagimga tushadi, siznikiga emas. Siz o'zingizni cho'ntagingiz uchun esa o'zingiz pul ishlashingizga to'g'ri keladi. Demak do'stlar, ushbu saytdan hozirda sizlar bilan birgalikda pul chiqaramiz va albatta chiqargan pulimizni Telegram kanalimizda screenshotlar orqali ham namoyish etamiz. Buning uchun aziz do'stlar, mana home bo'limiga o'tib ko'rsaylik, bu yerda vaqt ketyapti, sanoq 57 daqiqadan keyin men yana bonus olaman. Esingizda tursin, balansingizni ko'tarib olib, bonus olmasdan turib o'zingizcha o'zingiz boy his qilib boyagi bo'limga o'tib 2x qilib ko'taraman deb o'ylamang, bu xato. Albatta bonus oling, chunki sayt aktiv seanslarni ro'yxatga tushirib boradi. Buni menga o'sha juda ham o'tkir bilimga ega bo'lgan programmistlar tavsiya etgan. Aynan mana shunaqa sayt yaratadigan insonlar tavsiya etgan. Strategiya desam ham mubolag'a bo'lmaydi.
Endi esa aziz do'stlar, buning uchun birinchi navbatda Visraf tugmasini bir marta bosamiz. Bu pul chiqarish uchun maxsus bo'lim. Bu yerga Payeer kashlogimdagi Litecoin adresini copyright qilib olganman. Solishtirib ko'raman, aynan shumi? Aynan xuddi shu. Bu yerda esa mana ko'rib turganingizdek past all funds tugmasini bir marta bosamiz. Bu yerda hozir aytyapti, siz hamma summani chiqarasizmi deyapti. Ha deb hamma summani chiqarsa meniki nodonlik bo'ladi. Nimaga? Chunki men bu yerda shuncha balansni yig'ib, shunaqa harakat qilib pul ishlayapman. Men hozir bu yerdan 79 ming chiqaraman, 10 mingi qoladi, ya'ni 10 millioni qoladi. Mana bu yerda ko'rib turganingizdek, e'tibor beringiz do'stlar, 100 ming litoshi, 100 ming litoshi komissionni tizim, bu komissiya olib qoladi, 100 ming litoshi bu tabiiy hol. Endi esa aziz do'stlar, sizlar bilan birgalikda kapchani teramiz va pulni chiqarishga qo'yamiz. Mana diqqatni e'tibor bering. Withdraw. Mana aziz do'stlar, ko'rib turganingizdek, pulni chiqarishga qo'ydim va hozirda mening balansim 10 million. Endi bu nimaga 10 million qoldi deb siz o'ylashingiz mumkin. Endi men xuddi yana boyagi multiplay bo'limiga kirib, bu safar misol uchun 1 milliondan emas, 500 ming litoshidan ko'tarib boraman. Yana xuddi o'sha tartibda. Bu yerda yozildi, Visraf 24 soat ichida tushadi yoki 6 soat oralig'ida tushib pul borib tushadi degan. Albatta pul tushishi bilan screenshotlardan taqdim etamiz. Sizlarga ushbu saytni tavsiya etgan holatda video rolikni yakunlaymiz. Sayt ssilkasi albatta video ostida bo'ladi. Barchaga omad tilab qolamiz. Ha aziz do'stlar, aytgandek sizda savol tug'ilishi mumkin. Hozir kamera qarshisiga o'zim chiqar, baribir sizlar bilan ko'rish, suhbat qurish boshqacha-da. Sizlarga savol tug'ilishi mumkin. Nimaga 100 dollar deyapsan-u, 79 million litoshi chiqarding deyishingiz mumkin. Bu oddiy hol. Chunki men u yerda rezerv qoldirishim kerak. O'zimni strategiyamni davom ettirish uchun mablag' qolish kerak, sarmoya qolish mumkin. Qolish kerak. Endi sizda savol tug'ilishi mumkin. Sen oldin sarmoya kirgizganmisan? Yo'q, umuman sarmoya kirgizmaganman. Ko'pincha videoroliklarni olib olganimizdan keyin kommentariyada shunaqa savollar tug'iladi. Qanday sen investitsiya kirgizgansan? Investitsiya kirgizganmisan? Lekin oxirida hammasini keltirib berganman. Hech qanaqa investitsiyasiz. Men o'zimda sinab ko'rib, keyin sizga tavsiya etyapman. Shunday ekan aziz do'stlar, albatta saytda o'z faoliyatingizni boshlang. Barchaga omad tilagan holatda ushbu videorolikni yakunlayman. Video rolik yoqqan bo'lsa albatta like tugmasini bosing. Biz bilan qo'shiling, do'stlarga ulashing. Internet olamida pulga katta deb bundan 3 yil oldin aytdim va mana 3 yildan keyin ham mana shu gapni aytib video roligimni yakunlayapman. Hammaga aziz do'stlar, agar video rolik chiqara olmay qoladigan bo'lsam, barchangizni yangi yil bilan qutlab qolaman. Og'ayni qarindosh, qonqordosh, xonadon barchasini tabriklab qo'ying deb qolaman. Xayr aziz do'stlar, galdagi video obzorlarda ko'rishguncha. Xayr.